Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Viktoriya ko'lidagi Migingo orolida uzoq yillar mobaynida odamlar yashamasdi. U yerda Kalele arvohi bor deyishar edi. Hozirgi kunda esa bor yo'g'i 2 kvadrat kilometrlik orolda 130 ga yaqin odam istiqomat qiladi. Orol hech qaysi qo'shni davlatlar, ya'ni Uganda hamda Keniyaga ham qarashli emas. Bundan tashqari, u yerda Afrikaga xos bo'lmagan demokratiya hukm suradi. Migingo aholisi bir haftada qo'shni keniyaliklar bir oyda topadigan puldan ham ko'proq pul ishlab topishadi. Orol aholisi qanday yashashadi? Ishlab topilgan pullarni nimalarga sarf flashadi. Qulayroq joylashib oling. Biz boshladik. Baliq borasidagi kelishmovchiliklar. Viktoriya ko'li uzoq yillar mobaynida Uganda hamda Keniya uchun bitmas tuganmas baliq zaxirasi bo'lib kelgan. Lekin vaqt o'tgani sari chuchuk suvlarda yashovchi baliqlar soni kamayib ketdi. 60-chi yillarga kelib, baliqlar sonini sun'iy ravishda ko'paytirishga qaror qilishdi va ko'lga Nil okunini olib kelishdi. Ulkan Nil okuni boshqa baliqlarni oz fursat ichida yeb tugatdi. Mahalliy ovchilar Nil okunini ovlab sota boshlashdi. Lekin Uganda ham, Keniya ham rasman ov qila olishmasdi. Negaki orolni o'ziniki qilib olishni ikkala davlat ham istar. Bu borada nizolar ham chiqib turardi. Ikki davlat o'rtasida nizolar chiqayotgan bir paytda 1991-yili orolga 2 nafar keniyalik baliqchi suzib keladi. Ular Jorj Kibibi hamda Dalmas Tembolar edi. Ularni Migingodagi yovuz arvoh Kalele ham to'xtata olmadi. Baliqchilar boyib ketish ilinjida orolga shaman olib kelib, arvohni haydaydilar. Shaman bor yo'g'i 300 kg nil okuni balig'i evaziga yovuz ruhni daf qildi. Orolga yo'l ochilgandi. Avvaliga ularning ikkalalarigina orolda yashashardi. Keyinroq ularga yana 60 nafar kishi kelib qo'shiladi. Orol aholisi juda tez jadallik bilan ortib boradi. 2009-yilda orol aholisi 130 taga yetib ulgurgandi. Bu yerga Tanzaniya, Uganda hamda Keniyadan odamlar kelishardi. Orol rasman hech bir davlatga tegishli emas. Shuning uchun ham Kibebe hamda Tembolar orolni mustaqil davlat deb e'lon qilishadi. Ularni bu voqeadan keyin ham tinch qo'yishmadi. Ikki davlat a'zolari ularni yoniga muzokaralar o'tkazish uchun kelishardi. Ular orol vakillarini qaroqchiliklardan himoya qilishni va'da qilishar, evaziga soliqlar to'lashlari kerakligini aytishardi. Baliqchilar rozilik bildirishmaydi. Bu esa Keniya hamda Uganda o'rtasida yana nizolar keltirib chiqaradi. Sohil politsiyachilari ovchilar to'rlarini kesib tashlashardi. Otishmalar ham sodir bo'ldi. Natijada orol aholisidan bir nechtasi halok bo'lishdi. Orolda yashovchi ugandalik hamda keniyaliklar o'rtasida ham otishmalar bo'lib turardi. Bu otishmalar chog'ida 6 kishi halok bo'lgan va nihoyat 2009-yilda maxsus komissiya tuzishadi va orolni rasman kimga tegishli ekaniga aniqlik kiritishga qaror qilishadi. Lekin bu komissiya ham hech narsani hal qila olmaydi. Natijada orolni ikkala davlat ham boshqara boshladi. Bu esa Migingo aholisiga umuman yoqmasdi. Baliqchilardan foydani 25%ini soliq sifatida to'lashlarini talab qilishardi. Bundan tashqari, baliqchilar foydaning 10%ini Migingo hukumati uchun to'lashardi. Lekin Nil okuni juda qimmat baholanardi. Baliqchilar haftasiga 300-400 dollar pul ishlashardi. Baliqchilar soliqlardan oshib qolgan pullarni oraldagi ko'ngilochar joylarda sarflashardi. Tor joydagi ommaviy ko'ngilxushliklar. Orolda ko'plab ko'ngilochar maskanlar bor edi. Odamlar kelmagunicha orol o'simliklar bilan qoplangandi. Hozirgi kunda esa bor yo'g'i 2 dona daraxt qolgan xolos. Mahalliy aholi vakillari xaroba uylarda yashashadi. Orolda hashamatli uylar yo'q, kasalxona ham yo'q. Orol vakillari davolanish uchun Ugandaga yoki Keniyaga borishadi. Oroldagi uylarni barchasi temir panellardan qurilgan. Uylarda dush, hojatxonalar ham yo'q. Ular ko'l yaqinida o'z hojatini chiqaradilar, cho'miladilar. Internet, elektr toki ham yo'q. Mahalliy aholi vakillarini bu narsaga ehtiyoj ham yo'q. Baliqchilar kuni bo'yi ovda bo'ladilar. Ularning ayollari esa baliqlarni tozalash bilan mashg'ul bo'lishadi. Ular tozalangan baliqlarning bir qismini sotish uchun yuborishadi. Bir qismini o'zlariga olib qolishadi. Yarim futbol maydoniga teng orolda turli xil ko'ngilochar joylar ham bor. Orolda 5 ta bar, bir nechta mehmonxona, dorixona hamda ayollar hamda erkaklar go'zallik saloni ham bor. Bundan tashqari 4 ta tungi klub ham bor. U yerda mahalliy aholi vakillari xizmat ko'rsatishadi. Barlarda alkogol ichimliklari hamda narkotik moddalar bilan savdo qilishadi. Faqat
mahalliy aholi uchun albatta. Migingoga sayyohlarni ham ekskursiyaga olib kelishadi. Sayyohlar uchun qurilgan mehmonxonalar ham temir panellaridan qurilgan. Oraldagi yagona hashamdor bino bu ugandaliklar qurgan militsiya punkti hamda cherkov hisoblanadi. Ugandalik politsiyachilar tinchlikni hamda sayyohlar xavfsizligini ta'minlab turishadi. Lekin politsiyachilar orolda bir sutkadan ortiq turishmaydi. Negaki orolni boshqarib turuvchi Kibibi hamda Tembo shunday qaror qabul qilishgan. Qonuniy jazo. Oraldagi qoidalarni Tembo va Kibibilarni yolg'iz o'zlari qabul qilishmaydi. Ular oraldagi yana 5 nafar senatorlar bilan maslahatlashib, keyin muhim qarorlar qabul qilishadi. Bu 5 nafar senatorlarni oraldagilarni o'zlari saylashadi. 7 nafar kishi Migingo qoidalarini ovoz berish yo'li bilan qabul qiladilar. Eng zich joylashgan orol qoidalari juda ham qattiq, shu bilan birga adolatli ham. Senatorlarning o'zi qonunbuzarlarni sud qiladi, jazolaydi ham. Eng qiyin jazo o'g'rilarga nisbatan qo'llaniladi. Mayda o'g'irlik qilgan insonlarni ham qamchi bilan urib jazolashadi. Kattaroq jinoyat qilgan insonlarni oraldan bir umrga haydashadi. Bunday qoidalar ko'pchilikni tahlikaga soladi, xususan yaxshi pul topadigan baliqchilarni ham. Shuning uchun ham oralda deyarli jinoyatlar sodir bo'lmaydi, faqat mast odamlarni janjalidan tashqari albatta. Oralga yangi odamlar kelib qo'shila olmaydi. Senatorlar yangi uy qurishni ham taqiqlab qo'yishgan. Aholi ko'payib ketishidan saqlanish. Oralga begonalar kelib qo'shilishmaydi, lekin bolalar tug'ilishi davom etmoqda. Migingodan 200 metrlik masofada yanada kattaroq bo'lgan Usingo oroli bor. Migingoliklar bu orolga ko'chib o'tish haqida o'ylamaydilar. Negaki Migingodan haydalgan yovuz arvoh ana shu orolga o'tib olgan. Bu arvoh Usingo orolidagi yagona arvoh emas. Ungacha orolda Tug deya ataladigan yana bir arvoh bo'lgandi. Bitta orolda ikkita arvohni bo'lishi odamni qo'rquvga soladi. Bu arvohlarni hech bir shaman haydashni xohlamaydi, hatto bir tonna qimmatbaho okun evaziga ham. Usingoni tashlandiq ham deb bo'lmaydi. U yerda turli xil davlatlardan kelgan olimlar yashashadi. Ular Viktoriya ko'li tabiatini kuzatib boradilar. Kaleli hamda Tug arvohlari ularga teginmaydi. Negaki barcha olimlar oq tanli. Afrikaliklarning fikricha, arvohlar oq tanlilarga yaqinlashmaydi. Videoni oxirigacha ko'rganingizdan minnatdormiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.